endi qilasizmi? Buni erta bahorda qilish kerak. Bu meva sovib turibdi. Endi chiriydi bu. Qilyapman-ku, xotincha shuni. Avvalroq qilish kerak edi, ya? Yildan qolgan tuyaga o'xshab sudrarli yurasiz. Keyingi oyog'i bo'lib. Mana ushlab turingda. Voy, qo'shni, mashina oldingizmi? Ha, yangi. Sizlarga ham nasib qilsin. Voy, muborak bo'lsin, qulli bo'lsin, tagida shamollab o'tib tursin. Kiringlar. Dadasi. Qarab oling. Boshlandi. Gele mashina kimi. Jentira olib kelishdi xotinasi, jentira. Hali men borku 11 yasharligimda Jigul haydagan vaqtimda birorta qishloqda mashina yo'q edi. Ha, siz zo'r bo'lgansiz. Siz zo'r malades bo'lgansiz. Siz Schwarzenegger bo'lgansiz. Hozir bo'shanga bir lapashang latta bo'lib yuribsiz. Siz ham meningcha jentiraysiz. 12 yoshingizda menga mashinangiz maqtaysiz menga? Go'salaga o'xshab sudralib yurasiz. Tovushingiz ham yo'q sizda hozir. Olaman. Qachon olasiz? Mashxonadagi kelib bo'ppanki bir viligingiz ham bo'lmagan tushpatgacha. Odam sharmanda qilasiz. Er deb bir ko'kragimni kerib, maqtalib, mana meni erim deya olmayman hech qachon bir. Yana mashina olib keldik-ku bular, ey. Nima sen xotin ko'rib qolmasin buni. Ha, dadasimi? Hamsi har doim o'dash hayot tinchamasga baqir-chaqir urush janjal bo'lyapti uyda. Voy, rahmat, tabriklayman bo'lyapti-ku. Ay, sinibdi xotin. Rostami? Ha. Jintirasini sotibdi. Mali. Nima bo'pti? Mali. Singan odam Malibu olgan bo'lsa, siz ham tezroq qilasining. Voy, qachon sinasiz? Men siz sinishingizni kutib, o'lib ketmayman ish qilib. Men ko'rib kelay. Xotin! Hamsiya! Chiqsin. Mashina qanday bo'larim chiqmaymi? Xotin! Yering bilan g'ururlan. Xotin! Yering meniki sindi. Sinish bunaqa bo'ladi. Mana. Erim mashina oldi. Nega hech kim yo'q ko'chada? Qara, bu sayohat qilib boraman sen. Samarqandmi, Buxoromi, Luboyga borib bundan seni olib jaraman. O'ylayver. Dadasi men yerda o'tirib ketamanmi? Yine dadam o'tiradi-da. Mana yerda o'tiramanmi? Ya bir de ayam o'tiradi-da. Bu yerda o'tiramanmi? Bir de akam katta akam o'tiradi. Orqa o'tib jotma haligi nevarlar o'tiradi. Ha, men qayerda o'tiraman bo'lmasa? Sen uyda o'tirasan xotin? Hazillashmang. Menimcha katta mashinani qanchaga oldingiz? Shu sizlar sayohat qilib boray deb avtoprokatdan bir kunga oldim. Nima? Yana zambikini qilyapti-ku bu.